bitta uy ko'rdim. Xullas, men olmoqchi bo'lgan uydan ko'ra qimmatroq uylar ko'ryapman-da. Bundoq hisoblayapman, hisob kitobimdan oshib ketyapti-ku, qo'rqib ketyapman-da. To'xta, Lola, sen qayerga qarab ketyapsan dedim-da. Keyin Alloh bilan oson praktikasi bor-ku. Mana shu praktikani qildim, Xudoim sen uchun oson dedim-da. Keyin o'sha uyni qanaqadir razmerda kichraytirishni boshladim-da. Shu katta uy, summasi baland bo'lgan 1 milliard uy. Men 1 milliard pulim yo'q. Lekin uyni o'sha Alloh bilan oson praktikasini etib qisqartiryapman-da. И zarrani zarrasini zarrasi ham bo'lmay qoladi-da Alloh taolo uchun. Shu bunaqa uylarda bundoq qaramayman. Qancha novostroykalar qurilyapti. И men o'sha katta novostroyka menga bahaybat bo'lib ko'ringan bittagina burchagi 1 milliard. И o'sha 1 milliard kichkinagina burchak bo'lib qoldi. И o'sha burchak ham Xudo uchun hech narsa emas-da. И ketdim-da, ey Xudoim, sen uchun hech narsa emas. Men qo'rqyapman, как o'zim bitta o'zimman desam qo'rqyapman. Agar sen bilan bo'lsam, sen meni o'zing qo'llab tursang, men shu uyni ola olamanki, nimaga qo'rqaman? И keyin уже boshqa уже 2 milliardli uylarni ko'rayotganimda, уже 3 milliardli kattaroq xonaqa metr kvadratli uylar ko'rayotganimda, уже bemalol, Xudo bilan oson-ku, уже bemalol o'zimga ruxsat bera oldim-da. И keyin o'yladim, ha, demak, biz maqsadni o'zimizdan ko'ra kattalashtirib yuboramiz. Ya'ni o'sha maqsadni ongimizga sig'dirmoqchi bo'lgan paytimizda uni sig'dira olmaymiz. Chunki uni ichiga Xudoga joy yo'qda maqsadimizni oldida Xudo ham turmayapti. Shuning ham u maqsad bizani yutib yuboradigan darajada katta. Keyin shuni tushundim. Ongingizga biror bir katta maqsadni kirgizmoqchi bo'lgan paytingizda uni yonida o'sha Xudoni ham his qilib tursangiz, o'sha maqsad bir zarraday bo'lib qolganda, siz uni oldida o'zingizni ojiz his qilmaganingizdagina, maqsadni oldida o'zingizni ojiz emas, sizni bitta tankingiz, ya'ni juda ham sizni kuchli bir poddeshka qiladigan, qo'llab turadigan oliy ruhni his qilib turgan paytingizda hech qachon o'sha maqsadni oldida qo'rquv bilan chekinib turmaysiz. O'sha maqsadni oldiga yaqinlashish uchun harakatni boshlay olar ekansiz-da, shu narsani tushuning.